вечер, друзья. Ох, красота какой, да, монтаж, вот это, где у нас лоток будет. Так, To'g'ri aka? Ha, olovni endi hisobini olib ketamizda, что haligini qatayotganda nimaga tushib qolmash kerak, teshikka nima, саморез. Крючок qatayotganimizda. Ha. Ana shuni hisobini olib qo'yasizda endi. Да. Mana qatadiyu. Teparadan bo'ladi. Tepada bo'ladiyu. Все. Все прямо четко, да? Все. Tagi sakit bo'lsa, bunday tortib. Ha, birinchi софит qilasizmi? Ha, shuni запас ini olib ketyapsizmi hisobini? Ha, ну все. Потихоньку, потихоньку. Окна установлены. Софит заканчиваем. Там вот. Ha, buni yonboshdiki, buni o'ng tagi kirib ketadi ветровой tagiga. Endi To'g'ri aka, o'n endi nima oladigan bo'ladi? Bu yerda endi mana уголок chiqadiyu, uni u yoq. Agi bitta bunaqa sariq soydan tiqib qo'yadi. Yo'q, monondan kesib qo'yasiz bitta mono nimalar, mono berginga. Ha, shundan tepasiga. Всё bo'ldi. Mana yerdan bunaqasiga. Keyin To'g'ri aka, o'g'lon tagigacha bunday bitta внутренний уголок olib kelaman, ikkita ikkala tomoniga qatirib qo'yasiz. Ha, ashiga. Внутренний olib kelaman, To'g'ri aka qarang. Bu yonboshiga, uni yonboshiga xoniga keladi. Ikkita kerak bo'ladi. Кирилл, нет результата? Никто не видел, ты спрашивал? Ha? Bor ediyu. Qachon yo'qoldi? Kechqurun soat 1da ko'rishgan ekan. Hay. Yo'q. Ertalabdan beri topildi. Ana shungami hammasi? Я обычный стандартный текст. Yo'q bo'lgan uyda. Здесь на районе. Ertalabdan. Ну, маленькая, которая потерялась. Вот тоже есть. To'g'ri aka, xononga ham oynaga bunday лист, bunday olib kelib qo'yamiz, bunday буква Г. Ana shuni xona sizniki mana peshonanikidan qilib, xona pastga. Xona yerga. Ha. Так. Bayda oq bo'ladi endi. Onani bekitib ketamiz aka? Tepangizni bekitamiz? Yo'q, balkoningiz tepasini. Oq bekitami? Kattaroq. Nima? Ikkalasini kattaroq qilamiz shuni. Mana shunga kattaroq qilib, endi olib kelib, g'alati bo'lib.